Assalomu alaykum sevimli telekanalini sevimli muxlislari. Bugun jamoa men uchun juda qadrli ustozlarim ishlashgan, ishlashadi. Bu yolg'izgina bir teatr. Shahardan sal chetroqda ijod qiladi. O'zbekiston Respublikasi Davlat Satira teatri. Kepsilar. Bu teatr ochilgandan beri shu ishlagan bitta mana ustozlar o'tirishibdi. Mana yosh avlod o'tiribdi. Bizni ko'rsatuvda eng yaxshi taraflarim bir yaxshi ko'radiganim 2-3 avlod, 2 avlod bugun birga o'tirishib eslashadi va ko'pincha shuni sezamanki, shu o'tirgan yoshlar gapiring desam ko'proq men eshitib maza qilyapman deydi. Eshitish ham bir maza. Lekin men o'ylayman, bugun hammamiz birga-birga bir-birimizni eshitib, bir-birimizni qo'llab-quvvatlab mana shu ko'rsatuvni yaxshi o'tkazamiz degan umiddaman. Yana bir bor xush kelibsizlar. Azizlar, mana Lutfulla aka, sizga avvalambor bu mukofot muborak bo'lsin. Bu mukofot qaysi teatr nomidan keldi endi? Satira teatrida men ham O'zbekiston xalq artisti Baxtiyor Ixtiyorov ham el yurt hurmati ordeniga sazovor bo'lishdi. Tabriklaymiz. Kollektiv jamoadagi yoshlar halol pok ishlatsa, satira teatri chetdaligini hech kim o'ylamaydi. Mana shunaqangi oltin zanglamas deb. Mana xayrlarga murabbiy, yoshlar murabbiyi xizmat ko'rsatgan. Berildi. Menga bu berildi. Baxtiyor Ixtiyorovga berildi. Bu satira teatri bir yilni o'zida 3ta orden bilan bitta, 2ta orden bilan bitta haligi unvon oldi. U bu teatrlarda ko'p teatrlarda yo'q. Shuning uchun yigitlar, qizlar yaxshi ishlaylar, bo'shashmaylar, bo'shashmaylar, bo'shashmaylar. Ayniqsa televideniya chaqirganda, kino chaqirganda, teatr chaqirganda yarim soat, 15 minut, 20 minut oldinroq kelib o'tirsanglar, hech qachon kam bo'lmaysizlar. Sizlarga omadli yor bo'lsin. Rahmat. Endi har gal bir biz jamoani chaqirganda albatta birinchi o'sha jamoani rahbariga so'z berardik. Men endi ustozlarni shu tabriklagim kelib ketdi, ularga so'z berdim. Endi muhtaram boshliq siz mikrofonni beringlar. Endi bu kollektiv kelgan uchun rahmat. Chaqirganingiz uchun rahmat. Siz yosh rahbarsiz. Sizga havasim keladi. Ajoyib mana jamoa bor bu yerda. Rejalar qanday? Ishlar qanaqa? Ko'ngildagidek bo'layaptimi? Ko'p ustozlarni taklif qildik. Jumladan ustoz san'atkor Bahodir Yo'ldoshov taklif qildik. Ular bilan birgalikda Didor teatr studiyasi bilan birgalikda bir emas, balkim 2ta spektakl sahnalashtirildi. Bittasi Arshim Malolon bo'lsa, ikkinchisi Maysarani ishi. Qolaversa, Rixsvoy Muhammadjonovni qalamlariga mansub Soqol xotin spektakli Minavorapam sahnalashtirdilar teatrimizda. Undan tashqari Valijon aka Umarov Sevganingdan ayrilma spektaklini sahnalashtirdilar. Undan tashqari mana bugungi kunda biz repertuarimizdan ham eng yaxshi spektakllar qatoridan o'rin olgan va bugungi kunda tomoshabinlarni o'ziga jalb qiladigan spektakllarimizdan bittasi bu mana ustozimiz Lutfulla akam Sa'dullayev sahnalashtirgan Nasriddinning yoshligi. Qolaversa mana Xayrulla akam boshliklarida gastrol safarlari uyushtirib turamiz bugungi kunda. Xullas bu yil ham katta-katta rejalarimiz bor. Amalga oshganda xudo xolisa taklif qilamiz premyeralarimizga. O'shanda ko'rishamiz degan umiddamiz. Rahmat. Rahmat. Balam bir aktyor sifatida shu teatrni taqdiriga befarq emasman. Albatta bu teatr gullab ketish kerak, yashnab ketish kerak, ammo imkoniyatlar bor. Mana ustozlardan olib qolish kerak hozir kerak narsalar. O'shaning uchun muvaffaqiyat tilayman sizlarga. Endi nimagadir bu kollektivizda xotin-qizlar kammi?
Ya hatun kızlar juda ham ko'p. Endi bugun aksariyat taklif qilingan to'g'risini aytsam, agar ha, bu yil o'zi biz teatrimizda shu farzandli bo'ladigan yil bo'ldi-da. Eng ko'zga ko'ringan. Eng ko'zga ko'ringan. Aktrisalarimizni aksariyati shu bola parvarishi bilan endi dekret deydimi, dekretga chiqib ketganlar juda ham ko'p bo'ldi. Mana Xayrulla akam rahbarligida gastrol safarlari bo'lyapti, deyiladi. Bu yangilik sizga? Yo'q, yo'q. Eskilik qoldiqlaridan bittasi. Bu Mavlon akamdan meros. Meros, gapirma, gapirma, gapirma. Endi bu teatrimiz o'z ishini 1986 yil 11 iyun kuni Abdulla Qahhori tobutdan tug'ish spektakli bilan boshlangan. Faqatgina o'sha spektakl gastrolga chiqmagan. Teatrning o'zida qo'yilgan. Qolgan narsalarimizning hammasi albatta gastrolga chiqishi shart edi. Sabab shundaki, o'sha paytlarda bizning imoratimiz bo'lmagan. Teatr ochilgan, imorat bo'lmagan. Shuning uchun birovni barida, birovlarda anaqasida joyini borib turib, ozgina bo'lsa ham o'shalarga xalaqit bergan bo'lsa, biz uzr so'raymiz. Bu o'sha drama, hozirgi drama teatri, yosh guvohman, to'g'ri. Guvohsiz. Keyin klublar ana shu joylarga borib turib, repetitsiya qilib turib, keyin safarga chiqib ketardik. O'sha boshlanishidan atay-chechay qilib yurib ketgan biz. Bizning teatrimiz ochilgandan keyin rahmatli ustozimiz Isir xalq artisti. O'zbekiston xalq artisti. Davlat mukofotining laureati bo'lgan Nabirahim otamiz kelib turib teatrimizni o'sha stadionda katta gastrolni ochib berdilar. Bir oy biz bilan birga yurdilar. O'sha programamizga bosh bo'lganday bo'ldilar. Chunki qiziq-qiziq narsalar kelib chiqa boshladi shunday keyin. Ana shu narsalarning hammasi boshqa oblastlarga ham stadionlari katta-kattalariga borib turib, o'sha narsalarni qilib turib, butun xalqqa yiqqan paytlarimiz juda ko'p bo'lgan. Bilaman, 1400 rubllar tushgan o'shanda. Ana, ana. Hech narsani, hech narsani bilmasa ham bilasiz, qattiq nima. 3 sandolar pul yiqqan odamlar ham bor. Ana. Uni bilamiz, u narsani. Hayot shunaqa ekan. Sandoq, oltin sandoq turibdi. Hujrada, hujrada turibdi. Ana shunaqa qilib turib, odamlarni ichiga kirib bordik, o'shandan keyin satira teatri ko'zga ko'rindi. Men hozir bitta narsa esimga kelib qoldi shu jarayonda. Gastrol bo'ldi. Tataristonga Qozonda gastrol ko'rsatadigan bo'ldik. Ham urush o'ynaydigan bo'ldik. Azgina so'zlarini o'sha o'zbekchasiga ular tushunadigan so'zlarini o'zbekchasiga aytadigan bo'ldik. Temir xotin degan spektakl bizda birinchi kelib turib bizning qo'limizga tushgan o'sha spektakl. Ana shu spektaklni ruschasini tayyorlab olib ketildi u yoqqa. Olib ketildi-da, o'shanda Kelarapam ham rahmatli rol o'ynardilar. O'sha qo'shnisini, Qo'chqor qo'shnisini o'ynardilar esinglarda bo'lsa. Amina Temir xotinni o'ynardi. Rahmatli Shuhrat Rasulov Olimjonni o'ynardi. O'sha yaratadigan injener bolani o'ynardi. O'sha yerda bitta epizod bor edi-da. Qo'chqorni kim o'ynardi? Qo'chqorni Turdibek rahmatli o'ynardi. Endi bitta epizod hozir esimga kelib qoldi, shu qanaqa bo'lganligi. Ruscha o'ynayapti, hamma jim o'tiribdi. Bir mahal Kelarapamga kelib qoldi gal. O'shanda so'kinib chiqib turib, qo'lida qisqivich bilan tovuqlarni quvlab ketish kerak edi. Yo'q, tovuqlarni quvlardi-da. Baqirib ruschasiga bir ham boshladilar. Undaqa-bunaqa og'izga kelgan o'rischa so'zlarni hammasini aytdilar-da, hovliga chiqdilar. Hovlida o'sha Qo'chqor uyini olimmi uyini. Hovlisiga chiqqandan keyin o'rtada Temir xotin turibdi, yonida olim turibdi. Naryo eshikdan Kelarapam baqirib chiqdilar. Bular ikkalasi hayron to'xtab qolishdi. To'xtab qolib turib, "Ha, no" deb turishdi. Kelarapam o'richani tugab qoldi-da so'zida endi.
Rusça söz tugab kaldı. Bagajdaki söz tugab kaldı. Ne oldu genge karadı? Oteye uçkurlar ne bak uvasınlar senle. Bir op gitti. Söz boyluğu cüdeyem kopudu o adamda. Bir op gittiler. Zol cim durdu. Üç söz Özbeğin'i sözü yam tügegen deyken yine bir katıp balıdılar. Bir karsay bulup külgü buldu. Bir karsay külgü buldu. Bunu ikkelesin ama kılışını bilmiyordu. Hani o şey nu durdurgençe. Munaka hadiseler köp bugün. Turdu beyken isim geçip gitti de. Yaman kıtmır dedi Turdu beyken. Sen bile sen. Sen yaman kıyna. Bir gün bir spektakil oynayalımız. Kudu Uşan'da. Uşağı'da. Tataristan. Rusça. Ben haliki savatsız münacımını, ben şey baş rolleyim. O neyim? Uruçam, Uzbekçam, Uruçam. Mega daim çıkartamız Uzbekçam. Bir joyda ayettim, snimi halat degen joyim var Tutu Bekege. Snimi halatsam, nişnim o, hiç gireyim ozu. Net dedi. Snimi halatsam, net dedi. En Bahadır Yoldaşım, Al Bahadır Ruskaş utsam, aaa dedi. Ki yana ki geldi. Kudüs'ün aksini mi tutsam, nesini mi? Nesini mi? Al Bahadır Rus'a tutsam, İdika mı koçuz kezi? Bahadır Ali yok aken uçak. Yaksı, rahmetli, yaksı adamıydı. Turdu Beykeni, Turdu Beykeni, bana bir eslem akcımı. 83. yıl, mıydı? 83. yıl, ben tiyatrı giden yılım, kışta. Xorazmga gastrolga ketganmiz. Sovuq. 5 kunlik yo'l. Endi men hali yangi yosh qizman. Yozda kelganman, qishda ketganman. O'shanda. O'shandan biri. Endi nima, avtobusda ketyapmiz. Endi vizlarga uzoq-uzoq joyga ketasan-u. Turdubek'e bir gün Dilbar Appa, Kosimova aldılar da rahmetli. Oturuşuptu de ve anu magnetini tapçıkadan olsa olamıza deyişti. Ki ben soradım, kanaka tapçıka desem, magnetli dedi Turdubek'e. Şunda ayağını oborasan de, sen nima qilmaysan, o'zi kelib qoladi. Aman, bu ketdi. Turdu bir iki katta var desem, maşı uzak kışlalada buladı dedi. Maydın, vay, mangeyim itiyle bulsam, manam alayı desem, buldu dedi. Hazır magazin kiramız, soruyumuz, eğer bulmasa atkip koyuşadı dedi. Ben kursan, şimdi pula neç buldup soramayamam, peyde, uyalvatma. Keyin, özümce oylap koydum. Yani yüzsüm mü aldım da pulum var, 100 rubl mü? Maydım, eğer pulum yetmese, yolda şekerden sorayım ben dedim. Keyin, avtobüsde sekin, yolda şekerden aldı ki bağırdım. Yolda şeker dedim, ma anu tapçıkadan amakçıydım, pul yetmese bir yerip durasın, taşken gibi bağırıp biremem. Dedim. Yolda şeker karab durdu, de, hop hop dedi. Keyin, avtobüsden çüşmemize, yani ula turdu bir iki pıtır pıtır aldın çüşüp etken, bizi çüştük. Ana dedi, ben görüp, anta magazin borakken, bor, uşattan sonra dedi, tapçıkı buluşu mümkün. Kırdım, sırada magnetli tapçıkı bugünekken, bor mu atsam? Ha, bora da hazır tügep kaldı, kelade dedi. A şuna kadar genelde işemiyorsunuz mu? Magazinçi itip durup da. Keyin bilsam, kakka borsam kırıp sorayım. Ha, antenam sorap gör deydi Turdubek'e, seriyoz ne? Ottan borup sorayım. Yo, keladi, ma şu 3-4 günde kep kaladı deydi. Ma xursand kelarken. Keyin u dedi, Dilbar Appa ettiler ki, agar oyog'ingda lak bo'lsa kiyilmaydi u tapchik. A, men oyog'imda lak bor. Aseton sotib olib o'shatda. Sovuq o'sha klubda. Oyo naskilarimi yechib laklarimi o'chirdim. O'shani kiyaman deb. Vay, bilsam keyin bular hammasi mendan oldin tusharkan-da magazinchiga borib etib qo'yarkan. Shunaqa bitta qiz keladi, sizlardan so'raydi, bor deyladi. Keyin sahnada qanaqa meni jinni qilishgan. Dilbar Appa, siz ham etgansiz.
anaqa turdi bekani tutqanoq kasali bor deysiz. Qulog'i. Quloq. Tutqanoq kasali bor. Agar unda xomrayib yurgan odamni ko'rsa, o'zidan o'zi urib ketadi, tumshaymagin degan. Endi 5 kunlik kuyovdalik qiz kelin bo'lib yig'laydigan joyi bor. Yig'lab turaman deb oldinga shunda turdi bekka kelsa tirjayaman. Tirjayaman. Keyin Dilbar opa aytganki, agar shunaqa bo'lib qolsa quloqini ushagin. Ha, unda unda qiling. İsağal da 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 qit ketardi de o'zidan o'z. Oldiga borib turdi bek deb quloqini ushlayman. Gastrolga yurganimizda turdi bek bilan Shuhrat Roza Oxunov ikkalasini bitta nomerga qo'yadigan bo'ldik. Keyin Shuhrat Roza Oxunovga sekin aytib qo'yildi, ehtiyot bo'lasan. Turdi bekni kechasi tutxonaga tutib olishi mumkin. Tutganda indami jim o'tiravergin. Bo'lmasam urush janjal qilib narsalarni otib sindirishi mumkin. Buni keyin kelib Turdibekka shunaqa shunaqa dedilsa, gastrollarda borib xonaga joylashgandan keyin kechasi soat yarim kecha 2:00 boshlar ekanda Turdibek atidan o'rnidan turib olib halalalalalala. Erinmasdan o'ldirmalaring mana. O'ldirmalaring, o'ldirmalaring. Shuhrat Ro'zoxonov katta rahmatli. Ustiga borib o'zini tashab, u baqirib turgan 2 kundagi Shuhrat Ro'zoxonov kirib, ustoz yig'layapti, ko'p katta yigit yig'layapti. Men bu bilan yotmayman, men. Yotmayman, mana kechasi bilan bir gram o'qib berayotgan yo'q bular. Nima bo'ldi desa, tutqonog'i tutib qolyapti. Ha, qo'y bu hazil huzul bo'lsa, yo yotmay. Ajrashib ketishi bilan be. Bo'lmadi. Bo'lmadi. Ajrashib ketdi, boshqa joyda yotadigan bo'ldi, boshqa joyda yotadigan bo'ldi. Bu haytalagan bilan bo'lgan. Lutfullagan sahnalashtirgan spektakl bor, Nasriddin yoshligi. Qashqadaryoda gastroldamiz. Spektaklning oxirida ustozimning 3 ta so'zi bor. 3 ta shartim bor dedilar. Mana shunga javob bersang mayli, qizimni olasan. Nasriddin nima o'ynayman? Shu 3 ta degan paytda shu tanichlarning tagi sinib tushib ketdi-da. U yer haligi tomoshabinning oyog'ini tagiga ketdi endi. Mag'iz bo'lib ketdi. Endi hammamiz qarab turibmiz endi, nimadir kim vaziyatdan qanaqa chiqib ketarkin dedik. Birinchi dedilar-da endi sirishiga sirpanadi-yu, dublyajga borsangiz ham paxta tiqib qo'yadi-yu. Birinchi dedilar. Xo'p, dedik, unga javob berdik. İkinci, üçüncü, spektakülle şşşt bilen tükeye çık gitti. Bir de vakı esimle çıkıp gitti. Polete Gefaziyev, Sakın Tanrılar degen spektakülü koygen. O şende sizde bağımsız oynayacağımız yok mu? Esimde yok. Ben neyimizi oynardım? Neyimizi oynardınız? Gurviç'i oynardım. Esizde bu sen. Haligi... O'ladigan joyi bor. Nemis otganda Guruch o'ladi. Agar esingizda bo'lsa, o'shanda hali bolalarimni olib kelardim. Kechqurun spektaklda bolalar qo'ygan joyi yo'q, kulisga o'tkazib qo'yardim. Bir payt nemis shunda otdi, o'ldim. O'lgandan keyin kulisda o'tirgan qizim yugurib kelib, "Aya, ayajon, ayajon!" deb ustimga yopishib ketsa bo'ladi. Voy, nima qilishni bilmayman, yotgan joyimda titrab ketyapman-da. Endi nima bo'ladi? Endi nima bo'ladi deyman. Bir payt o'sha paytda Mirza Xolmetov yangi ishga kelgan payt edi. U ham nemis o'ynar edi. O'shanda shunda Mirza chiqdi-yu, "Xandaho!" dedi-da haliga. Ularni shunda ko'tardi, shunda olib chiqib ketdi-da. Voy, shunaqangi bir yomon bo'lganman, shunaqangi mana shunaqa Mirza qutqargan edi. Yana mali ham haligi kelda qo'zg'alarning ikkinchi davomida bunda anaqa yeyman. Xotinim shipiradi qaymoq. Shu qizim kichkina. Dada, non dedi-da, shu o'tirib turishdi. Dilbar opa rahmat, sanikimi, sanikimi, maniki. Bu Allah qaddan bilsin endi. Xoriga o'xshab ruschani yodlayman, Farhod. Tema ham yetadi, delelini kelsin. Ey, sahnaga chiqaman-ku. Men chiqqandan keyin kulgi to'xtamaydi zalda. Ayrim so'zlarni tilim aylanmay shilib bitirdi, meni qaytirmay, bu ketib qoladi. Ular vo, vo deydi. Eng dahshati Xo'ja Nasriddin va Azroil degan asarni qo'yganmizda, rahmatli Shuhrat Ro'zoxonov boyda o'ynaydi, ikkalamiz ikkita boyda o'ynaymiz. O'rozboy bilan Rajabboyni o'ynaymiz. U yerda bitta so'z bor.
Endi hamma ruschinos bu yerda o'tirgan ustozlar ham 100 ta shapshapdan bitta shaptoli yaxshi degan gap bor deb hech kim tarjima qila olmaydi-da. Hech kim. Oxir Lutfulla Kamolga keldik ustoz, siz dunyo ko'rgansiz, tajribangiz katta. Juda katta dedi. İltimos şunu bunday bir ruschaga o'g'irib bering, sahnaga chiqib dovdirab qolyapmiz desak, shunday o'tirib kallani shunaqasiga yonboshidan kirib bu yog'idan aylantirib shuni tarjimasini chiqarib berdilar. Yusta shapshapdan bitta shaptoli yaxshi degan so'zni ruschaga tarjimasi qanaqa bo'ldi aytaymi? 110,000 shapishapa. Adin persik shaptali qarashon. Bor ekan-ku. Persik bor ekan-ku. Avtobusimizda juda ko'p gastrolga yuraverardik. Oblastlarga avtobusda chiqib ketaverardik. O'zi sizlarni doim isizdan men sizdan so'radim. Qayrli aka, qachon keldinglar? Qachon ketasizlar? Albatta, savol javob bo'lardi. O'tirib ketayotganda hazil-huzul qilgisi keladi odamni de. Albatta gayi to'xtatardi-da. To'xtatganda yugurib men tushar edim. Tushib borishimdan darrov ko'rishardi gayi, bir chakkaga olardim. Hech qanaqa odamlar ko'rinmasin deb sekin bir chakkaga olardim. Og'ayni, anu ikkinchi qatorda, nariyo tarafida bir yigit o'tiribdi. Ismi Asror. Oh. Shu Asrorni oldiga chiqasizdi, kechirasiz. Men bilmay qolman sizni bu yerligingizni. Bilsak bilganimda to'xtatmagan bo'lardim desa, haylaka qo'yin hazillashmang, men bilmayman unaqa narsa. Ya iltimos qilaman ukasandan. Keyin kunam sovuqroq deb qo'yasan, boshqa narsa demaysan. Shuna chiqardi-da. Mana shu Jizzaxga ketadigan bo'lsa, betonkada albatta to'xtatar. To'xtatganda hali milisan olga o'tirib gaplashgandan keyin shunda kirg'iz borardi milisanida. U ham kirib turib, shunaqa qarab turib, bunda qarab chiqardi o'sha odam. Iya Asror aka, uzr. Men bilmasdan sizni botalingizni bilmayman, to'xtatib qo'ydim. Bir qonimdan keching, iltimos sizdan. Kun sovug'ida shunda bo'lsa ham to'xtatishga majbur bo'ldim. Asror, Asror. Deb kelgan ketidan men chiqib, nima qilinglar o'zi? Bo'ldi, bo'ldi, keturinglar. Okam shu yerda ekanlar, o'zlari qaringlar deb tushib ketgandan keyin Asror bamda o'tirib oladi. O'tirib olib. Qalay, bizani ham tanishlarimiz bor. Bechara. Politika Saidqosim bilan hammasi yosh kvardiya o'tgan paytlari edi. Bir turk millatin spektakli edi, nomi esimda yo'q. Shu Polat akamini o'ynaganmiz-da sahnada. Ha? Nima ham esimda yo'q. Ha. Qizlar hammasi hali yopirilib, Polat akani oldiga kela boshlaydi-yu. Hammamiz yopirilib kelamiz. Bir payt munda qarasak sahnada Polat aka yo'q. Ya? Polat aka qanida munda qarasak. Orqasini ag'darilib zalga tushayotgan ekan. O'zi qiziq qiziq bo'ldi. Mana bu yerda o'ynayman endi. Shunda qarasam Polat aka gaplar bor. Endi bundan keyin bitish o'rganasizlar, tikish o'rganasizlar. Odam bo'lsinlar deb ketyapti. Sekin sekin sekin. Hammamiz turibmiz. Ketdilar. Shapa turib olib bo'ldi. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Yana ketaverganlar. Shunaqa voqealar bo'ldi. Endi kirdim ishga. Birdan qabul qilmaydi-yu. Endi sal pal ishlab bo'lgan, bir 50% bo'lgan. Shuni bolalar ko'rib, "Ey ustoz, assalomu alaykum" deyapti-da. Dedim, men shuncha ishga kirmasdan yuraverib, ustoz bo'lib qolibman-da deb o'yladim. Hammasi ustoz deyapti-da. Qarasam, men g'ururlanyapman-da. Keyin teatrni rahbari Sanjar Sattorov ham, "Ey ustoz" deb ko'rishadi-da. Men shunaqa g'ururlanaman. Sekin Asror akam bilan qatorga o'tib olaman sekin. Talab akam turib yonlariga turib olaman. Ustoz bo'lib qolibman deb o'yladim. Kim bilsam, Qarovul Ahmad akani ham ustoz deganda bular. Mo'lana aka so'radi, qaysi nomerlar bilan ketilyapti Buxoroga dedi. Turzbek Rahmatov sana beryapti. Spravka ketyapti. Ha, yaxshi. Keyin mana Zohidjon bilan Murodjonda radio va chol degan intermediyalar bor ekan. Ha, yaxshi. Keyin Vov degan intermediya ketyapti dedi. Vov juda eski ekanda. Juda ham eski repertuar ekan. Vov degan repertuar o'sha intermediya ketyapti dedi. Mo'lana aka, "Vov!
Ha, vo, Buxoroga edi, ha, ha. Ha, uni olib borsanglar bo'ladi Buxoroga. Uni ko'rgan odamlar o'sha o'lib ketdi. Rahmatli Sherzod aka Yunusov, bir bitta voqeani aytib berdilar. O'sha paytda Baxtiyor Ixtiyorov ustozimiz otasini qizi spektaklini ishlayaptilar. Endi unda biz endi ishtirok etmoqdamiz. Shunda Sherzod aka aytib berdilar-da Baxtiyor aka haqida gastrolga borganlari. Endi u paytda endi telefonlar chiqqan payt ekan, bu 95-yillarmi, mana shunaqa paytlari. Sherzod aka aytib beryaptilar. Turdibek aka kirdilar xonalariga. Baxtiyor aka xonalariga kirib turib, Baxtiyor aka shu uyga telefon qilsam maylimi? Berib turing, sotuvi. Ha, Baxtiyor aka dedi, sotuvi. Shunga sizni aytishdik kirdim. Shunda qilib olay desalar, yo'q debdilar-da. Yo'q, hop berib turing, shunda telefon qolaman desalar, yo'q. A qimmat turadi uni nima puli? Yo'q desalar, a berib tura qoling, bir 3-4 marta so'rabdilar yana. Bor ana. Anu televizor ustida turibdi deb, anu tufli artadigan shotga boru. O'sha turdi bek aka ham borib turib, ha, rahmat deb borib shunda olib turib, haligi shotkani terib turib, "Alo, ha, yaxshi o'tiribsizlarmi? Tinchmisizlar? Ha, ha, bolalar, bolalarim yaxshimi? Ha, navralacha?" Ha, nima bo'ldi? Qayerga ketdi? Nimaga ketadi? Deb bir soat gaplashdi. Keyin bo'pti, mayli. Keyin birpas turib qo'yaman, xo'pmi? Bo'pti, yaxshi o'tiringlar. Xo'p, xo'p. Deb qo'yib chiqib ketdilar. Baxtiyor aka bir soat shu cho'tkaga qarab o'tirgan ekanlar-da. Borib turib, Baxtiyor aka borib turib, yana olib turib, bu rostdan gaplashdim yo'qmikin deb bundoq qilib, "Alo?" Endi Sherzod aka Sherzod aka gapirib berdilar-da shu narsani. Qiziq voqealar. Samarqandga gastrolga ketyapmiz. Xayrul aka boshchiligida ketyapmiz. Haytal aka Turdibek aka ketishyapti. Turdibek aka har safar shu shumlik qilib nimadir qilib yuradigan odam jim ketyapti. Zomindan o'tgancha jim ketdi. G'allorolga yetgandan keyin dam durustdan joyidan turib oldi. "Ey g'alla orol! Farzanting kelyapti. Kutib ol, mehmon qil buni" dedi. Haytal aka nima dedi? "Zomindan o'tguncha innamay turdi" dedi. O'zi qiziq ashlar bor. Bu avtobusga ketganimizcha, bu Qozog'istonning cho'li. Kechasimiz Isaxarimda o'tirib, jim avtobusda ana shu yerdan yer beradigan ekan dedi. Abbos degan yigitimiz bor, endi shunaqa chizib bergan chiziqdan beqqa ham tushmaydi. Aytilgan so'z, mizan sceni, Stanislavskiy ana shuni qo'yib, agar sal bitta gap qo'shilib qolsa yoki tushib qolsa, u o'zgarishini ko'ring. Perlomotor bo'lib boshqacha bo'lib qoladi-da. Bizda 7 ta gunom. Bizda 7 ta gunom, u bosh vaysa qisi edi-da. Sal ko'proq gapiradi, lekin romingada hech buni buzib bo'lmaydi-da. Bir shokka tushiraylik dedim. "Bizlar bajahil gnomlarmiz" dedi, "bekor aytibsan, g'ulomlarmiz" dedim. Shunday qaradi, ko'zlari katta-katta bo'ldi. Ketdi. Keyin kelishib oldik, bir qator o'tirardik, men fazli ham bor. "Gnomlar, hamma ishga" dedim, "shuni olib chiqib ketish kerak edi, turmaymiz" dedim. Qambir bir anaqa o'tiraveray, turmaymiz. Xayrlaga yo'q. Xayrlaga yo'q. Turmay, "Gnomlar, hamma ishga" dedi, hamma o'tiraverdi. Ne qaradi o'zgarib. "Hamma ishga" dedim dedi, bu gap qo'shildi. İkinci gapdi endi. Qarayapti, rang o'zgarib, perlomotor qorayib, qizarib qarab turibdi. "Chiqmaymiz" dedik. "Turmaymiz, bormaymiz, charchadik" dedik. Sekin o'zi chiqib ketdi. Ketdi. Yo'q. Qan nima qilganini kutsak, yana sekin qaytib keldi. Bechora. "Hamma ishga" dedim dedi. "Oylik bering" dedik. "Sizlarga oylik tugul, avans ham yo'q" deydi. Bechora. O'zi so'z qo'y. Xabar yo'q ekan, mana tayyor gapirdi, protokolni gaplar. Javob beraman. Endi oldin Ergash aka rahmatli tirik edilar, Ergash Karimov. Bir gastrolga borishimiz kerak bo'lib qoldi. O'sha paytda ashulachimiz yo'q. Bir qiz kelib qoldi ishga. Ashula aytishdi bilar ekan, endi ashulachi sifatida oldik. Bordik, gastrolga bordik. Endi birinchi kun Ergashaga chiqib, sahnaga chiqdilar. Hamma yaxshi kutib olyapti, kutib olishda ham. Sahnaga chiqib, endi haligi nomerni boshlayotgandilar. Intermediyalarni boshlayotgandilar. Orqadan sahnadan daq! Daq! Etgan ovoz chiqadi. "Endi gapiraman" deydilar, xalqqa qarab.
yana tak tak etadi da. Sekin hamma qidir yapdi. U nima? Qayerdan kelyapti? Sekin hali sahnaning orqasida, endi sahnaning orqasida pardasi bo'ladi. Pardani buni ochib qarasak, boyagi ashulachi qiz qo'lida katta tosh, bir qop yong'oq qo'lida yong'oq chaqyapti. Tak tak qilib. Bechara. Sahnada, sahnaning orqasida. Endi bilmas ekanda yangi ishga kelgan. Ishi yo'q, nima ishi bor u sahna bilan. Birinchi o'ynagan spektaklim Abdulla Qahhorda Tobutdan tovush spektakli bo'lgan. To'g'risini aytsam, men insta o'qiganimda dramatik aktrisa bo'lganman-da. Mana shu teatrga kelib, men satirik aktrisa bo'ldim. Satirik aktrisa ham bo'ladim. Yangisi rollarni o'ynaydigan bo'ldim-da. To'g'risini aytsam, bu teatr meni charxladi. Aha. Hozir ustozlarimiz haqida gap ketdi. Turdibek aka, Cherset aka, rahmatlilar haqida gap ketdi. Men Turdibek aka haqida gapirmoqchiman. Rahmatli juda ham boshqacha benefisi bo'lyapti. Juda ham yaxshi inson edilar. Men yosh qiz edim. O'sha paytda kelganimga mana xudo xolasi 14 yil bo'ladi. O'sha paytda har doim kelganlarda qo'llarda nima bo'lardi? Shunda kelardi, "Dilafruz qo'lingni och" dirdilar-da. Jivachka tashab ketardi Orbit. Yana kelardilar-da, Dilafruz dirdilar-da, sekin qo'limga sneakers berib ketardi. Yo'q edi, faqat olardi-ku. Yo'q. Menga berardilar-da shuni. Har doim yo'q bo'lganda konfet berib ketardilar-da, har kuni nimadir qo'limga tutqazib ketardilar-da, rahmatli. Keyin bir kuni bitta she'r yozib kelibdilar. Hali ham o'sha she'r uyimda turibdi. Nuksda tug'ildi bir go'zal qiz. İsmini qo'ydi Dilafruz. San'atda qoldiraman deb iz satirada yuribdi o'sha Dilafruz. Ay, menga atab she'r yozib keldilar. Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Turdibek ekan bilan men 2002 yil tushiz. Endi ustoz bilan bo'lgan voqea 2002 yil Murod akam viyizlar gastrolni tashkil qilib yurardilar. Lekin niyat qilardim shu spektaklda o'ynasam, bir chiqish qilsam, ozgina ko'rinish bersam. Teatralni institutda endi sirtdan o'qiganmiz zavushdi. Turdibek aka, bir maslahat bering. Shu dublyor bo'lamanmi, nima bo'lib chiqib e'lon qilsam ham mayli, bir ozgina kuplet she'r o'qisam ham mayli. Desam, ertaga gaplashamiz dedilar. Ertasi kuni intizor bo'lib teatrda oldida poylab tursam, Turdibek aka keldilar-da, "Oylikni oldingmi?" dedilar. "Yo'q" dedim. "Oylikni olib chiqqin, keyin gaplashamiz" dedilar. Oylikni olib chiqdimda, "Ustoz olib chiqdim" dedim. "Bitta sen uchun teng qappayadim, meniki ham bir narsa kirsin, men ham kirib chiqay" dedilar-da, oylikni olib chiqib turib, "Betta uchrashib bo'lmaydi, betta suhbatlashib bo'lmaydi, bola, buni ko'chada gaplashamiz" dedilar. Ko'chaga chiqdik. Stalovayda oldin o'tib ketsak, mana shu yerda bo'ladi. Stalovayga kirdik. Senga dedilar, teatr, san'at haqida tushuncha berish kerak. Sen hali zavushni o'qisang dedilar. Men bu yerda o'tiraylik, ikkovimiz gaplashamiz. Ikkovimiz gaplashdik. Men aytdim, bu narsa aytayim desam, usiz fikr yurmaydi bolam dedilar. Ikki sixshashli aytdik. Menga ikkita, u yoqqa ikkita. Aytib yegandan keyin ozgina maslahat berdilar-da, "Sen kim nima desa deyursin, birinchi kursni bitirding" dedilar. "Ikkinchi kursga o'tishni xohlaysanmi" dedilar. "Ha" desam, yana ikkita aytdi. Ertasi kun tongdan kelib ustozni poylab tursam, shlyapani qo'ndirib olib, plashni shipillatib o'tib ketyaptilar. Izlaridan sekin boryapman. Turdibek aka, Turdibek aka desam, menga ahamiyat berish ham yo'q-da. Shu to'g'ri borib turib, Mavlon aka xonasiga bir kirib chiqdilar so'rashib. Bu yoqda Turon akam rahmatli bo'lardilar, Qorovul akamiz. Qo'li gul oshpoz edi. U kishini oshini yegan inson qaytib yana bir marta kelib so'rardi. Ha, juda beqiyos taom tayyorlardilar. Turon akamga keldimda, "Jon Turg'in aka, iltimos akamga ayting, mana shunaqa degandilar, bugun viyizimiz bor edi, chiqib bir ijodiy guruhda e'lon qilsam bo'ldi" desam, Turg'un akaga kelib qarab turib, "Bu bola kim? Ertalabdan kelganimdan beri holi jonimga qo'ymaydi, nimani talab qilyapti, sut tushuna olmayman" deydi. Student paytimizda rahmatli ustozimiz Arsen aka akademik drama teatrida
Spitamen spektaklini koydu da. Bizi masofkaga olib bordi kursdoshlarni. O'sha paytda Farhod akani biz taniymiz. Farhod aka tanimaydi. Kulissa orqasida o'tirganda Farhod aka, "Ha. Isming nima?" dedi. "Ilhom." "Qayerdansan?" dedi. "Ustoz, bir joydanmiz. Qashqadaryodanman," dedim. "Yo'q-a? Qayeridan?" dedi. "Nishondanman," dedi. Farhod aka, "Yo'q, e? Qarasa yaqinsizlar." "Yo'q, ustoz Yakkabog'dan-ku." "Nishondan?" "Aha, nishondan." "Nishondan ham shu sohaga odam keladimi?" dedi. "Cho'ldan ham chiqadimi?" deganlar. Haqiqatan ham chiqmasdi, deymi? "Bizgacha kelmagan, bizni paytimizda kelmagan. Endi sen kelibsan, sendan keyin bormi?" dedim. "Bilmayman, ustoz." "Yo'q, bilmayman." Shunaqa tanishuvdik ustoz bilan. Yo, haqiqatan ham bu tomonlardan chiqmaydi-da o'zi. Haqiqatan Qashqadaryo viloyatida u eshityapmiz, mana gastrol ko'p bo'lgan ekan. Oy yorug'i olamgacha degan spektakli bo'lardi. Ergash Rahimovni qalamlariga mansub, adashmasam. Shu yerda ijodiy guruh bilan gastrolga borganmiz. Tong mehmonxonasida. Eski nomi Krasniy Zarya edi, Qizil tong. Zarya. Shu mehmonxonada joylashganmiz. Asror Toshkenboyev ustoz bilan birgalikda bitta xonadamiz. Mulla To'ychi nomli musiqali drama teatrida. Xona ham muzdakana bo'lsa kerak. Musiqali drama teatrida spektakl qo'yilyapti-yu. Bir 5-10 minutlik joyi Ergash akamni eslaridan chiqib ketib qoldi-da. Buni endi xayol chalg'ib esdan chiqib ketib qoldi-da. Asror akamga xudo berib qoldi-da. Teatrga borib Mavlon akaga aytsammikin, Xayrul akaga aytsammikin, Sattorga aytsammikin deydi-da. Qaysi biriga aytsammikin? Endi vaziyatni yumshatish maqsadida pastga tushdik. Ozgina dasturxon tashkil qilindi. "Doniyor, bu ko'rgan eshitganlaringni unut bolam. Hech kimga aytish yo'q. Erta tongdan ertasi kuni yana chiqib turib, nima maslahat berasan bolam? Sattorga aytib qo'ysakmikin?" Ergash aka ham asabiy bo'lib qoldi. 2 kun, 3 kun bu narsa takrorlanyapti-da. Bir 3-chi kunmi, 4-chi kun adashmasam Xayrul akamga aytaman, vaziyatni o'zlari to'g'irlaveradi desa, "Ayting! Mavlon akaga ham ayting, Sattorga ham ayting, Xayrul akaga ham ayting. Esdan chiqmasin, vazirlikka ham ayting." Mana biz ham hozir Bahodir yo'ldosh bilan o'sha haligi arshimalarni sahnalashtiryapmiz-da. Hozir mana sizlarimizdan quloqlarim maza qildi qo'shiqlarini. Yana agar biranta qo'shiqlaridan bo'lsa, shu bilan bir maza qilsak-da. Kara gözü kara gizleri sen, ama bak unutma sen, unutma sen gizleri sen. Görene karşı kara gözü kara gizleri sen. Hop hey hey hey. Aferin. Hoş, oxirlab boryapti suhbatimiz. Ruxsat bersanglar, Farhodjon. Avvalambor katta rahmat butun kollektivga. Teatrimizni chaqirib mana bugun ozginagina bo'lsa ham suhbatlashdik. O'zi suhbatimiz juda ham ko'p. Chunki ko'p yurganmiz, ko'p ko'rganmiz, bilib ham xuddi shunaqa narsa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Endi bugungi qatnasha olmagan do'stlarimizga ba'zi birlari tobi yo'q. Lechenie olishyapti, kasal bo'lib qolishgan. Ular ham sog'ayib ketsin. O'tganlarda ruh shod. Ustozlarni hammasini bir-bir esladik, o'tganlarni hammasini esladik. Ilohim ko'rsatuvlar 100 yillar davomida ham xuddi mana shunaqangi go'zal bo'laversin. Rahmat. Men ancha yozildik. Ancha uxlaganlar uyg'ondi. Ko'p narsani bilib oldik.
yana ko'rishamiz degan niyatimiz bor. Mana aziz do'stlar, navbatdagi uchrashuvimiz, navbatdagi eslashimiz ham mana nihoyasiga yetyapti. Men siz nomingizdan mana shu Respublika satira teatriga o'z rahmatimni aytaman. Albatta biz ko'p sizlar hali ko'p uchrashamiz. Hali yaxshi-yaxshi jamoalar bor, yaxshi-yaxshi insonlar bor. Ular bilan birga-birga eslashamiz. Vazifamiz ham shu. Ozgina o'zimizni eslashimiz bilan qiziq voqealarimiz bilan sizning qalbingizga biz ozgina iliqlik bergan bo'lsak o'zimizni baxtli hisoblaymiz. Sevimlida qoling. Yana ko'rishguncha xayr, omon bo'linglar. Thank you.